Agar bu yerda sizga yoqadigan odam bo'lsa, barmoqni tushiring. Shu kunlarda men bilan g'alati narsalar bo'lyapti. Hammasi 이상한 일은 shu do'konga ishga kirganimdan boshlandi. 때부터 시작됐다. Do'kondagi muhabbat, birinchi qism. O'z yigitingni tanla. Hidini mazali bo'lsa kerak. Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Buncha kelishgan. Meni kechir, iltimos. Hammasi joyida. Qo'lingizda gitara bormi? Gitara chalasizmi deyman. 뭐 그런 거지 뭐. Seni shirinliging, Agar uni 3 soniya ichida yerdan olsangiz hech narsa qilmaydi. Lekin yerga tushdi-ku. Men shoshilib turgandim. Iltimos, meni kechir. Mayli. Nima? 3 soniyada yoqtirib qolib, yana 3 soniyada yo'qotdimmi? Ko'rdingmi? Javoblar chiqdi. 신청한 거 결과 떴대. 아, Tekshirdim, men kira olmabman. Senchi? 넌? 난 Men kirdim. 더라고. Yo xudoyim, tabriklayman. Lekin bormayman. Nega? 왜? Yaqinda do'konga ishga kirdim. Hech kim o'rnimga ishlashni xohlamayapti. Unda men sening o'rningga ishlashim mumkin. Oldin 10 oy do'konda ishlaganman. Shundaymi? Lekin bunga xo'jayining ruxsat berarmikin? 님이 허락해 줄 리가 없겠다. Ruxsat berdi. Nima? Ha, men hozirgina so'radim. Senga manzilni yuboryapman. Xudoyim, nihoyat bir-birimiz bilan uchrashyapmiz. Ha, bilaman. Menga manzilni qoldir. U yerga kechikmay boraman. 갈게. Rahbari zo'r ekanmi? Ha, mayli. 네. Baribir hozir pulim yo'q. Kechiring yigitlar, biroz pul to'plab albatta yoningizga boraman. Sen mabodo Joa emasmisan? Ha. Siz Hyonmisiz? Ha, Nima? Qanday qilib? nima qilibdi? Lekin Hyon 현이냐고. 나 qiz bolaning ismi emasmi? 줄 알았는데. Meni ismim Kim Donkyon yoki shunchaki Donkyon. Shuning uchun ham Hyoni. Ha, Hyoni. Lekin shoshmang. Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Gitara. Pishiriq. Demak, avval ko'rishgan ekanmiz-da. Bunday tasodiflar bo'lmaydi. Hozir ketishingiz kerak edi shekilli. Ha, shunday. Hozir kelaman. Hammasi yaxshi o'tadi. Omad. U buncha chiroyli, eplay olarmikanman? Uni yaxshi ko'rib qolmasam bo'ldi. Nimalar qilyapsan? Uyg'on, uyg'on. 어서 오세요. Salom. Sizga yordam bera olamanmi? Shoshma. Nima, u mening raqamimni so'rayaptimi? 근데 Shunday chiroyli bola-ya? Yo'q, ota-onam menga ham chiroylisan deb aytishgan. 겸인데? Yo'q. O'tgan safargidek bo'lishini xohlamayman. Bir yil oldin. Charchamadingmi? Nima? Ha, unchalik charchamadim. Kechgacha ishlaysan-ku, charchagan bo'lsang kerak. Ha, rahmat. Ishing qachon tugaydi? Hozir o'rnimga boshqa ishchi keladi. Lekin nega so'rayapsiz? Shu yaqin atrofda seni kutib turaman. Ishing tugasa xabar ber. Unda mayli. Shokoladli sutni senga qoldiraman. Shuning uchun ichib ol. Unchalik shart emas edi, lekin rahmat. Oy, to'xtab tur, to'xtab tur. Nima qilyapsiz? Ay Nima qilganingiz bu? Nega meni sutimni ichib qo'yapsiz? Ha, buni hozir ichasiz deb o'ylab uni ochib berayotgandim. Ba'zida biz shunday xizmatlar ham ko'rsatamiz. Kerakmas. Menga boshqasini olib keling, iltimos. Lekin men uni ozgina ochdim. Nima eshitmadingizmi gapimni? Eshityapman. Hali ko'p kutamanmi? Hali ko'p kutamanmi? Biz sotilgan narsalarni qaytarib olmaymiz. Menga u emas, telefon raqaming kerak. Nima? Ha. Bugun Donxonni o'rniga ishlashingni eshitgandim. Ha, bu men. Birozdan so'ng mahsulotlar keladi. Ularni tushirishga albatta yordamim tegadi senga. Ha, rahmat. Lekin yordam bermoqchi bo'lsang, raqamim nega kerak? Ha, bumi? Shunchaki menga yoqib qolding. Mana sabab. Xuddi kichkina kuchukcha tilga kirgandek. U menga yoqyapti. Joa. Biroz kech qoldim. Hechqisi yo'q. Katta rahmat. Sen bo'lganingda u yerga bora olmasdim. Qanday o'tdi? Qoyil maqom. Rasmlarni ko'rsataymi? Birga borgim kelgandi sen bilan. Yo'q, men ham bu yerda mazza qildim. Bir o'tmishimni esladim-da. Yana do'konda ishlash haqida o'ylayotgandim. Konsert uchun ham menga pul kerak. Ha, unda bu yerda ishlasang nima qiladi? Nima? Bu yerga ishchi kerak bo'lib turgandi. Ha, kutilmagan taklif bo'ldi. 갑작스러운 거 아닌가? Oylik ham boshqa joydan ko'proq. Kechgacha qolib ketsang, yo'lkira haqini ham berishadi. Oho, buncha zo'r. 나다. Unda bu yerga xo'jayin qachon keladi? Ular rozi. Buni qayerdan bilasan? Chunki bu yer menga tegishli. Nima? Rostdanmi? Ha, bu meni do'konim. Sen xo'jayinmisan? Nega buni menga aytmaganding? Ana hozir aytdim-ku. 어쨌든 Demak, keyingi haftadan ishga. Nima? Yaxshi, shoshma. Xo'p, janob. Birinchi kun. Birinchi ish kuni. Nihoyat mening birinchi kunim. Qani, yuzi tabassum bilan olg'a. Ay. Subin. Menmi? Nega kech qolyapsan? Ishim ko'p, sen kech qolyapsan. Kuttirganim uchun meni kechirasiz. 아니 Lekin bu yerga 10 daqiqa oldin kelgandim. Nima qilibdi? Ha, unda men hozirdan ishni boshlayman. Sen biroz g'alati ekansan. Aytmoqchi edimki, o'zi nega menga sensirab muomala qilyapsiz? Tengdoshmiz-ku. Meni ham sensirashing mumkin. Nega endi undan keyin ishni boshlashim kerak? Qanday omadsizlik? Qizilni tushunmaysanmi? Xush kelibsiz, B25 do'koni. Nima, u bu yerda emasmi? Jin ursin, u ketib qolibdi. Senga ertaroq kelaylik degandim-ku. U ketib qolishini qayerdan bilay? Ketdik, ertaga yana kelamiz. Kuningiz yaxshi o'tsin. Nima ular haligi yigitni deb kelishganmi? Qo'pol bo'lsa ham mashhurmi deyman. Ha, shunday. Biroz rasvo odam bo'lsam ham, ko'plar meni yaxshi ko'radi. Men shundayman. Nima? Telefonim qolib ketgan ekan. Men nafaqat g'alatiroqman, aqlli hamdirman. Yo'q, men buni demoqchi emasdim. Birinchi kundan shunaqa xato qildim. Bitta Marlboro sigarasi Ha? va mana buni ham. Shumi? 아, Bu sotilmaydi. Buni men o'zim uchun sotib oldim. Men esa sotib olmoqchiman. A, bu sotiladi. 야, Lekin bunisini o'zim sotib oldim. Bu meniki bo'ladi. Yo'q, bu meniki. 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 U sok. Bu meniki. Meniki. 아니, Yo'q, meniki. Jua. Mana bunga qara. Yangi rasm oldim. Qayerga ilib qo'ysak ekan a? Yoki oynaga yopishtiramizmi? Bu gal rasmni chiroyliligini qara. Ertaga nima bilan band bo'lasan? Bu do'konda hammasi g'alati. Boshliq, ishchi, mijozlar hammasi g'alati. Bu do'konga ishga kirib 그래서 알바하기로 xato qilmadimmikan? To'g'ri qaror qildimmikan? Sizlar bilan Aydab guruhi bo'ldi. Ovoz berishda Ilhom va Anora ishtirok etdi. Uchrashguncha xayr.